Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga kasharli tepsi köfte tayyorlashni ko'rsatib beraman. Ya'ni duxovkada go'shtli pirog, kotletli pirog desak ham bo'ladi. Kerakli masalliqlar 250 g qiyma, 1 dona piyoz, 1 stakan galeta uni, ya'ni suxarik uni, 1 choy qoshig'ida tuz, 1 choy qoshig'ida kimyon, 1 choy qoshig'ida quritilgan yalpiz va 1 dona yumurta kerak bo'ladi. Barcha masalliqlarni bir idishga solib yaxshilab yo'g'irib olamiz. Mana yo'g'irib oldik, mana shunaqa shaklda yo'g'irilishi kerak bo'ladi va tindirishga olib qo'yamiz. Ana endi 2 dona piyozimizni yarim oy shaklida ingichka qilib to'g'rab olamiz. Yaxshilab ingichka qilib to'g'rashimiz kerak bo'ladi. Yanada mazali qovurilishi uchun. Va tovaga 2-3 osh qoshig'ida zaytun yog'i solib piyozlarimizni ozroq tuz sepib qovurishga qo'yamiz. Undan so'ng 2 havuch ispanoqni yuvib, yaxshilab mayda qilib to'g'rab olamiz va qovurilgan piyozimiz ustiga solib, buni ham yaxshilab qovuramiz azizlar. Undan keyin 1 dona pomidorni to'g'rab ustiga solamiz. Tomatni sok yoki tomat qo'shsangiz ham bo'ladi azizlar. Ziravorlar solib qovurib olamiz. Ana endi tindirilgan farshimizni, ya'ni köftelarimizni, kotletlarimizni bir patnisga mana shu shaklda yoyib olamiz. Men ikkiga bo'lib oldim, chunki bir qismi bilan ustini yopaman va tayyorlagan ispanoqli qovurmamizni solib 50 g kashar peynir qo'yib chiqdim. Ana endi qolgan ikkinchi bo'lak farshni esa ustiga mana shu tarzda, ya'ni pirogdek qilib yopib olayapman. 180 daraja qizdirilgan duxovkada 30 daqiqa mobaynida pishirib olamiz. Ana endi sousini tayyorlaymiz azizlar. 2-3 tish sarimsoqni ingichka qilib to'g'raymiz. 1 osh qoshiqda tuz, 1 osh qoshiqda qora murch solib uni ham qovurishga qo'yamiz. Zaytun yog'i solingan tovaga ularni qovurib, ustidan 1-2 dona pomidorni to'g'rab solib, mana hammasini qovurishga qo'yaman azizlar. Bu o'sha köfte kotletimizni ustiga qo'yish uchun sous tayyorlayapman. Ana 30 daqiqadan so'ng bizning köftalarimiz pishib chiqdi. Yog'ini sousga solib oldim, yanada mazali bo'lishi uchun va pishgan köftalarni orasini ochib chiqdim. Sous yaxshi ichiga singishi uchun. Ana endi tarelkaga solib, ustidan pomidorli sousimizni qo'yib, ustini bezatib dasturxonga tortib qo'ydim azizlar. Sizlarga ham tayyorlab ko'rishni tavsiya etaman. E'tiboringiz uchun rahmat.